أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. الله سبحانه وتعالى madadi bilan bugun ikkinchi darsimiz. O'tgan darslarda Alloh subhanahu va taolo ayol xilqatini yaratgandagi ba'zi hikmatlar, mana bu ayollardagi ba'zi sifatlarni zikr qildik va darsimizning nomini mana shu muslima ayollarning kitob va sunnatda kelgan sifatlari haqida dars deb atagandik. Alloh taoloning kitobida kelgan ayollarning sifatiga qarasak, mana bu sifatni ayollarga xoslab zikr qilishdan oldin biz Qur'onni bir hikmatini tushunib olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda ahkomlarni erkaklarga qaratadi. Qur'on ahkomlarini aksariga qarasak, erkaklar lafzi bilan kelar edi. Shuning uchun ham Asmo roziyallohu anhudan rivoyat qilingan o'sha aytdilarki, biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'radik. Ahkomlar faqat erkaklar haqida kelyapti. Ayollar demak Alloh subhanahu va taoloning nazdida shu darajada bir e'tiborsiz ekan, hattoki Alloh taolo ayollar haqida bir hukm nozil qilmadi. Laqad khibna va khasirna. Ayollar haqiqatda ziyon ko'rgan, haqiqatda Allohning huzurida biror nasibasi yo'q ekan ayollarni deb o'ksinganlarida Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bir oyat nozil qildi. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sodiqina was sodiqati ila oxiril aya. Mana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo albatta mu'min erkaklar va mu'mina ayollar, muslim erkaklar va muslima ayollar, qonit erkaklar va qonita ayollar deb 10 ta sifatni Alloh taolo zikr qildi. Bu 10 sifatni hammasida erkaklar va ayollar deb zikr qildi. Mana bundan bilindiki, Qur'onda ayol lafzi bilan hukm kelmaganligi ularning Allohning nazdida bir sharafi yo'qligi uchun emas edi. Qur'on mas'ul insonlarga qaratilgan kitob edi. Ayollar ustidagi mas'ul erkak edi. Shuning uchun ham Qur'onda ahkomlar erkaklar zikri bilan kelar edi. Lekin Alloh xohlasa mana shunaqangi ahkomlar ham tushirib qo'yar ekan. Har bir sinfni o'ziga xos xitob qilib, musulmon erkak, musulmon ayol, mu'min erkak, mu'mina ayol degan zikrlarni ham qilishga Alloh taolo qodir ekan mana. Mana shuni Alloh taolo boshqacharoq yana bir ma'nosini ko'rsatdi bizga. Qur'onning suralarini tadabbur qilsak, Qur'on suralari ichida erkaklar degan sura yo'q. Lekin ayollar degan sura bor. Suratul Nisa deyiladi. Bu ham Alloh taolo ularni e'tiborsiz qoldirmaganligining bir nishonasi. Mu'mina ayol sifati haqida gapirilganda mana shu Niso surasi bizga asos bo'ladi. Asosiy sifatlar mana shu surada bayon qilingan. Mana shu Niso surasining bir oyatida Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Fas-solihatu qanitatun hafizatun lil-g'aybi bima hafizalloh." Soliha ayollar kimlar? Mana shu bizning hozirgi darsimizdagi savol shu. Soliha ayollar ular itoatlik va g'aybni saqlovchi bo'lgan ayollardir dedi. Alloh taolo soliha ayolning sifatida mana shu 3 dona sifatni zikr qildi. Birinchisi soliha ayollar degan sifat o'zi. Ikkinchisi fas-solihatu qanitatun, itoatlik ayollar dedi. Uchinchisi hafizatun lil-g'ayb, g'aybni saqlovchi ayollar dedi. Bugungi darsimiz Alloh taoloning mana shu so'zidagi 3 ma'no haqida. Soliha kim? Qanitat kim? Hafizat lil-g'ayb kim?
Birinchi sifatga qarasak, Alloh taolo solihalar degan sifatni zikr qildi. Birinchi sifat ayol bilan Robbisi o'rtasidagi muomalaga bag'ishlangan. Demak, ayolning solihaligi birinchi o'rinda Robbisi bilan soliha bo'lishligiga qarab o'lchanadi. Soliha, solah yaroqlilik degani. Inson qachon solih deb nomlanadi? Ayol qachon soliha deb nomlanadi? Allohning huzurida nimagadir yaraydigan odam bo'lsa, o'sha odamni solih yoki soliha deyiladi. Demak, ayol solihaligining tarozisi birinchi o'rinda Allohning nazdida nimadir martabaga loyiqligidan belgilanadi. Mana shu solihalik martabasidan keyin Alloh taolo birinchi zikr qilgani qonitatun degan lafzni zikr qildi. Qonitatun biz buni tarjimada itoat qiluvchi deb tarjima qildik. Itoat albatta birinchi o'rinda Alloh subhanahu va taologa bo'ladigan itoat nazarda tutiladi. Va itoat faqat Allohga bo'lmasligi uchun Alloh taolo oyatda qonitatun lillah demadi. Allohga itoat qiluvchilar demadi. Faqatgina itoat qiluvchilar dedi. Demak, ayol kishining itoati faqat Allohgagina itoat bo'lish bilangina soliha bo'lib qolmaydi. Allohga itoatlik ayollar ko'p bo'lishi mumkin, lekin solihalar safiga kirmagan bo'ladi. Bunga bir dalil, bir ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi. Bu ayol Safvan ibn Muattil degan sahobiyning xotini edi. Mana shu ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga keldi. Ya Rasululloh, inna zawji yadribuni idza sallaytu wa yufattiruni idza sumtu wa la yakadu yusalli al-fajr hatta tartafi'a ash-shamsu. Safvan ibn Muattil mashhur sahobiy. Bu kishi haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiroyli maqtovli so'zlarni aytganlar. Mana shu sahobiy Rasulullohning oldida o'tirganda xotini kelib aytayaptiki, ya Rasululloh, erim namoz o'qisam uradi dedi. Ro'za tutsam buzadi dedi. Va quyosh chiqquncha bomdodni o'qiy demaydi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hakim zot edilar. Safvonga qaradilar, haqqon ma taqul dedilar. Bu aytayotgan ayol aytayotgan gaplar rostmi dedilar. Shunda Safvan roziyallohu anhu Rasulullohga aytdilarki, ya Rasululloh, amma qawluha yadribuni idza sallayt. Namoz o'qisam uradi degan so'zi bu bir surani o'qiydi dedilar. Agar u suralardan bittasi bo'lsa, butun insoniyatga kifoya qiladigan suralar edi. Bu ayol o'shani o'qiydi kelib dedi. Ya'ni bu so'zning ma'nosi shuki, bir uzun surani o'qiydi. U sura butun insoniyatga o'qilsa, butun insoniyat malollanib qoladigan darajada uzun suralarni o'qiydi dedi. Ya'ni namoz o'qiganda shu darajada uzun namoz o'qimagin deb men uni urgan bo'lsam urgandirman dedi. Ulamolar bu hadisni yana boshqacharoq ma'noda tarjima qilishgan. U bir surani o'qiydi, u mening suram degan Safvan aytgan. Ya'ni men yoqtirgan sura. Unga doim aytganman, sen o'qima shu surani deganman. Buni men o'qiyman deganman. Shuning uchun agar u o'sha surani o'qisa men uni uraman dedi. To'g'ri, bu hadisdan oshishlik edi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham shuning uchun hadisning davomida agar Qur'on suralari 114 sura emas, bir dona sura bo'lganda ham butun insoniyatga kifoya qiladi deganlar. Ya'ni talashma surani deganlar. Surani talashma deganlar. Keyin ikkinchi so'zi bo'lsa, ro'za tutsam buzdiradi deganligi men yosh yigitman degan. Ro'za tutmagan kuni yo'q buni degan. Shuning uchun urgan bo'lsam urgandirman degan. Uchinchi so'zi bo'lsa, bomdodni quyosh chiqquncha o'qimaydi deganligi biz oila a'zolarimiz bilan shunaqangi insonlarmiz degan. Agar uxlasak, uyqumiz nihoyatda qattiq bo'ladi. Gohida bomdodga butun insoniyat uyg'otsa ham gohida turmaydigan darajada qattiq uxlaymiz degan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu kundan boshlab ayol kishi erining iznisiz ro'za, nafl ro'za tutishligini harom qildilar. Va Safvanning birinchi gapini uzrini qabul qilmadilar. Ya'niki bir surani o'qiydi, u mening suram degandagi uzrini qabul qilmadilar. Va uchinchi so'zi bo'lsa, bomdodni quyosh chiqqangacha o'qimaydi deganda, agar uxlab qolsang, turgan zahoting bomdodni o'qib ol dedilar. Bu so'zni ham qo'ymadilar.
Lekin ayolning biror shikoyatini inobatga olmadilar. Mana bu gapni gapirishlikdan maqsad shuki, ayol Robbisi bilan soliha edi. Alloh taolo oyatda zikr qilgandek, fas-solihat sifati u ayolda bor edi. Qonitat sifati ham bor edi ayolda. Ya'ni Allohga itoatli ayol edi. Lekin bu itoatga agar erga bo'lgan itoat ham qo'shilmasa, bu itoatni Allohga bo'lgan itoatligi va o'z navbatida solihatligi ham qolmas edi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayolning shikoyatini inobatga olmadilar. Eridan qilgan shikoyatni e'tiborga olmadilar. Demak, bizda hozir qonitat sifatiga qarasak, yana bir yerda bir muhim ma'no bor. Ya'ni demak, agar ayolni solihaligi eng birinchi sifati Allohga va eriga itoatlik bo'ladigan bo'lsa, mana shu erga itoatlik bo'lgan ayolni Alloh taolo qonitat degan lafz bilan zikr qilganligiga qaraylik. Ya'ni nima uchun Alloh taolo itoatlik ayolni toiat demadi masalan? Arab tilida aslida toiat itoatlik degani. Nimaga toiat lafzi bilan zikr qilmasdan qonitat lafzi bilan zikr qildi? Buni nihoyatda bir kuchli bir ma'nosi bor. Qunut uni nimaligini bilishligimiz uchun biz Qur'on nozil bo'layotgan davrdagi lug'atga qaytamiz. Sahobalardan bir sahobiy zikr qiladilar. Kunna natakallam fis solat. Biz islomning boshida namozda gapiraverardik. Ya'ni unda hali namoz hurmati qanaqa, namozni nimalar qilish kerak, nimalar qilmaslik kerak biz uni bilmasdik. Kunna natakallam fis solat hatta anzalallohu qawlahu wa qumu lillahi qanitin. Biz namozda gapiraverardik, keyin Alloh taolo o'zining so'zini tushirdi. Allohga qonitin holda turinglar degan so'zini tushirdi. Allohga qonitin degan so'zini tushirgandan keyin biz namozda gapirishlikdan to'xtadik va mana shundan keyin namozda biz gapirmasdan turadigan bo'ldik degan. Demak, mana bu sahobining so'zidan bilyapmizki, qunut asli Qur'on nozil qilinayotgan zamonda uning ma'nosi sukut degan. Biz namozda gapiraverdik, keyin Alloh taolo qumu lillahi qonitin degan oyatni tushirdi. Allohga qonitin holda turinglar namozda. Ya'ni sukut qilgan holda namoz o'qinglar. Gapiravermanglar namozda degan so'zni tushirdi. Mana shundan keyin namozni sukut qiladigan bo'lib turdik deydi. Demak, bundan bilyapmizki, qunutning asli ma'nosi sukut saqlash degani. Alloh taolo biz hozir sharhlayotgan oyatda solih ayolning birinchi sifatini zikr qilganda qonitatun degan sifat bilan zikr qildi. Biz buni itoatlik deb tafsir qildik. Hamma tafsir kitoblarida asli shunaqa itoatlik deb tafsir qilinadi. Lekin nima uchun toiat lafzi emas, qonitat lafzi keldi? Buni hikmati mana shunday edi. Ya'niki qunutni, ya'ni erga itoatni yoki Alloh taologa itoatni eng asosiy ko'rinishi sukutda ko'rinadi. Uni buyurgan buyrug'ini bajarishlikda emas. Masalan, ovqatni qilish, kirni yuvishlik degan narsalar emas. Bu ham to'g'ri. Aslida erga itoat, lekin asosiy itoat ayol kishi sukut saqlashligida ko'rinadi. Shuning uchun ham Alloh taolo solih ayollar sifatida birinchi o'rinda qonitat lafzini zikr qildi. Demak, birinchi sifat mana bu solih ayollar sifatida qunut sifati. Lekin bu sifat solihat sifatidan keyin zikr qilindi. Bu bildiradiki, ayol Robbisi bilan soliha bo'lmaguncha hech qachon eri bilan itoatli bo'la olmaydi. Robbisi bilan o'rtasi isloh bo'lmaguncha hech qachon eri bilan o'rtasi ham isloh bo'lmaydi. Mana shu ma'noni bildirishlik uchun birinchi o'rinda solihat dedi. Solihatlar ular kimlar? Qonitat ikkinchi o'rinda eriga itoat qiladiganlar. Demak, ayolning solihaligini yerda bir nishonasi bor. U eriga bo'lgan muomalasi. Mana bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zlarining bir tasdig'i. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar: "Yushiku an ta'rifu ahlal jannati min ahlin nar." Sizlar sal farosatli bo'lsanglar, jannat ahli kimligini jahannam ahli kimligidan yerda yurgan holatdayoq ajratib olsanglar bo'ladi dedilar. Bir odamga qarab, inshaalloh shu odam jannatlik desak bo'ladi, agar farosatli bo'lsak. Bir odamga qarab, Alloh a'lam shu inson jahannamiy desak bo'ladi, agar farosatli bo'lsak. Sahobalar shunda ya Rasululloh bemazak, nima bilan bilamiz buni ya Rasululloh deydi. Qala bis-sama'il hasani was-sana'i sayyi'dir. Unga aytilayotgan chiroyli gap bilan va uning haqqiga aytilayotgan yomon so'zlar bilan.
Kimning haqida chiroyli gap ko'paysa, bu inson jannatiyligini yer yuzidagi insonlarning guvohligi bo'ladi. Kimning haqida yomon gap ko'paysa, bu inson jahannamiyligini yer yuzidagi guvohligi bo'ladi. Mana shunga o'xshash ayol kishini ham Allohning huzurida nimagadir yaroqli ekanligini yer yuzida bir nishonasi bor. U yuqorida aytganimizdek Robbisi bilan bo'lgan yaroqliligidan keyingi bir masala bu. Bu qonitat ekanligi. Bu ma'no, ya'ni birinchi inson ayol demak soliha bo'ladi, keyin itoatlik bo'ladi. Lekin aksi bo'lmaydi. Ya'ni bir ayol eriga itoatlik bo'lsa, bu degani soliha degani emas. Lekin soliha bo'lgan ayol eriga itoatlik bo'lishi kerak. Chuqurroq ma'nolar bo'ladi. Buni bir misol tariqasida gapirsak, bir ayol eriga itoatlik bo'lib yurgan bo'lsa, demak shu soliha ekan degani emas. Alloh taoloni amrlarida salohiyatlik bo'lishdan keyin kelib chiqqan itoat, ana u solihalik deyiladi. Biz birinchi o'rinda Alloh bilan o'rtamizdagi salohiyatga qaraymiz. O'shandan keyin boshqalar bilan o'rtamizdagi salohiyatga qaraymiz. Bu ma'no akslanmaydi. Yuqorida aytganimizdek, ya'ni boshqalar bilan o'rtamiz solih bo'lsa, demak bizni Alloh bilan o'rtamiz solih ekan degani emas. Mana bu solihat, qonitat sifatidan keyin Alloh taolo uchinchi sifatni zikr qildi. Hafizatun lil g'aybi bima hafizalloh. U qonitat, ya'ni Allohga ham eriga ham itoatli bo'lgan ayollar shunday ayollarki, g'ayb uchun g'ayb ahkomlarini saqlaydigan ayollar bo'ladi dedi. Bu ham Alloh o'rtasida va ham er o'rtasida bo'ladigan sifat ayollar. Ya'niki g'ayb ahkomlarini saqlashlik. Hafizatun lil g'ayb degani bu bildiryaptiki, yuqoridagi ahkomlar, ya'ni ayolning solihaligi yoki ayolning eriga itoat qilishligi shunchaki erligi uchun emas u. Hafizatun lil g'ayb. G'aybdagi zot uchun saqlaydilar o'sha haqni. Ya'ni Alloh taolo uchun saqlaydilar. Nimani saqlaydilar? Allohning buyrug'ini saqlaydilar. O'zlari haqlaridagi solihlikda ham va erlari haqlaridagi itoatda ham. Ular g'ayb uchun saqlaydilar. Shunchaki bu erligi uchun emas bu. Yoki shunchaki urf odat uchun emas bu. Ayol eriga itoat qiladi, bizning jamiyatda, shuning uchun bizda ayollar ham eriga itoat qiladi. Bu salohlik ramzi emas bu. Shuning uchun yuqorida aytdik, hamma eriga itoat qilgan ayollar ham solihalar ekan degani emas. Bizda g'ayb uchun saqlash degan sifat bo'lishi kerak. G'ayb uchun degan sifat bu shuni bildiradiki, biz uning oldida ham, uni g'oyibligida ham uni haqqini saqlaymiz degan. Hozir bo'lib turgan holatda ham, g'oyib bo'lgan holatda ham. Bu gaplar tushunarli aslida. Ya'ni er masalan mavjud bo'lmagan haq paytida uni sharafini saqlash, er mavjud bo'lmagan paytida uni molini saqlash, bu hafizatul lil g'oyib sifatlari aslida. Biz bilmagan boshqa bir ma'nolar bor. Hafizatul lil g'oyib sifatida. Birinchi ma'no shuki, hafizatul lil g'oyib deganligi ular o'zlarining erlari bilan o'rtalarida bo'lgan g'oyibona sirlarni saqlaydilar degan. Mana bu ko'pchilik bilmaydigan ma'no bu. Ayol bilan erini o'rtasida g'oyibona sirlar bo'ladi. Er-xotinlik masalalari yoki faqat erkak xotiniga aytadigan gap so'zlar. Mana shu narsalar er bilan xotin o'rtasidagi g'oyibona, ya'ni maxfiyona so'zlashuvlar. Mana shu sirlarni ko'chaga chiqarib gapirishlik ayol kishidagi solihat sifatining 3-qismini yo'qotadi. Ya'ni g'aybni saqlovchilik sifatini yo'qotadi. Qaysiki ayolda agar er-xotin o'rtasidagi masalalarni yoki sirlarni tashqariga gapirishlik xislati bo'lsa, bu ayolda hafizatul lil g'ayb sifati yo'q degani. Ayol er bilan o'rtasida bo'lgan g'ayb masalalarni saqlaydigan bo'lishi kerak. Xususan er-xotinlik masalalarida. Bunga hattoki tahdidlar keldi. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Asmo roziyallohu anhudan keladi bu hadis ham. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun odamlarga chiqib aytdilar: "La'allakum tukhbiruna ma fa'altum bi ahlikum aw la'alla imra'atun tukhbiru ma fa'ala zawjuha ma'aha." Sizlar hali er-xotinlar o'rtalarida bo'lgan ishlarni yoki xotinlar erlari bilan erlari unga qilgan ishlarni ba'zilariga chiqib gapiryapti shekilli dedilar.
Fa'ramal qawmu. Asma roziyallohu anhu aytadilarki, shunda hamma boshini egib o'tirdi. Ya'ni hammada deyarli shu xislat bor edi. Bu ularga ayb emas edi lekin, chunki ular hali bu ahkomni bilmasdilar. Shunda Asma roziyallohu anhu o'rnlaridan turdilarda, "Na'am ya Rasululloh, innahum la yaf'alun va innahunna la yaf'alna." Ya Rasululloh, bu erkaklar ham shunaqa qiladi, ayollar ham shunaqa qiladi dedilar. Erkaklar ham ahli bilan bo'lgan muomalasini ko'chaga chiqib gapiradi. Ayollar ham eri bilan bo'lgan muomalasini ko'chaga chiqib gapiradi dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la taf'alu dedilar. Bu ishni qilmanglar dedilar. Fa innama mathalu zalika kamathali shaytoni. Laqiya shaytonatan fit tariqi faghashiyaha wan nas yanzurun. Bunday qilmanglar, bunday qilaydiganlarning misoli shundayki, bir shaytonga o'xshaydi dedilar. Bir shayton ko'chada bir shaytonaga yo'liqib qolib, ikkalasi hammaning ko'z o'ngida bir-biri bilan birlashib, odamlar qarab turgan holatda birlashayotganlik holatiga o'xshaydi bularni qiladigan ishi dedilar. Ya'niki erni xotini bilan o'rtasidagi bo'lgan g'aybona masalalarni erkak tashqariga chiqib gapirishligi yoki xotin eri bilan o'rtasida bo'lgan gaplarni chiqib tashqariga gapirishligi, mana shuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shayton va shaytonaga o'xshatdilar. Erkak shayton va ayol shaytonga o'xshatdilar. Ular shayton deganda ham bir razillikni ko'chaga chiqib qiladilar, insonlar qarab turgan holatda. Mana bu qabih misol. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaysiki bir fe'lga qabih misol keltirsalar, bu haromligini bildiradi. Demak, bu ish harom degani. Haromligi uchun ham yuqorida ayolning solihaligini chiqaradi. Solihalikni 3 dan 1ni yo'qotadi bu. Ya'niki g'aybni saqlovchilik sifatini yo'qotadi. Demak, Alloh bilan soliha bo'ldim degani emas ayol kishiga. Va eri bilan soliha bo'ldim degani ham bo'ldi degani emas. 3-sifat bor, o'rtada g'aybona masalalarni saqlashlik. Bu hali yuqorida aytgan erni haqqini, uni to'shagini yoki uni molini saqlashlikdan tashqari bir masala. Hafizatun lil g'ayb deganligining ma'nolari mana shu bo'ladi. Mana bu oyatni yana bir chuqurroq ma'nolariga qarasak. Alloh subhanahu va taolo oyatda fas-solihatu qanitatun hafizatun lil g'aybi bima hafizalloh wallati takhafuna nushuzahunna deb oyatning davomida aytadiki, solihalarda yuqoridagi sifatlarni zikr qilgandan keyin agar qaysiki ayolning nushuzidan qo'rqsanglar, nushuz ya'niki yuqorida aytgan Allohga va eriga bo'lgan itoatsizligidan qo'rqsanglar deydi. Bu oyatning davomiga sho'ng'ilmoqchi emas, chunki oyatning davomi erkaklarga tegishli hukm bu. Bu oyatda hozir bizga kerakli joyi, Alloh taolo ayollarni ikkiga taqsimlayapti. Solihalar bor, nashizatlar bor. Nashizat arab tilida nashaza degani tepalik degani. Yerni bir tekis qismidan agar bir qismi balandroq bo'lib qolgan bo'lsa, mana shu joyga nashiz deyiladi. Demak, agar ayol soliha bo'lmasa, qonitat bo'lmasa, hafizat lil g'ayb bo'lmasa, ya'ni bular hammasi bir turkum ayollar. O'z-o'zidan boshqa sinfdagi ayollar safiga kirib qoladi, bu nashizat ayollar safiga kirib qoladi. Nashizat o'sha tip-tekis yerning bo'rtib chiqqan bir tepalikiga o'xshagan, hammadan ajragan ayol bo'lib qoladi. Bu va'id ostidagi ayolga aylanadi. Endi Alloh taolo ayollarni ikkiga taqsimlaganda shuning uchun ham aytmoqchimizki, o'rtada qolib ketgan ayol zoti yo'q bu yerda. Yo soliha bo'ladi ayol, yo nashizat bo'ladi. Erkaklar ham shu aslida. Yo solih bo'ladi, yo solih bo'ladi. O'rtada qolib ketadigan odam yo'q. Biz Alloh taologa qarab yurganimizda, ya'niki iymon keltirganimizda Alloh taologa qarab yo'lni boshlaganmiz. Bu yo'l shunaqa yo'lki, go'yoki tepalikka qarab chiqib ketiladigan yo'l. Bu yo'lda inson agar oldinga qarab yurib turmasa, o'zidan orqaga qarab ketadi. O'rtada to'xtab turishlik yo'q. Shuning uchun kim agar o'zini hayotini tekshirganda kundalik yumushlarida solih yoki solihalikka qarab yurish bo'lmayotgan bo'lsa, bu bilaversinki, inson o'zidan solihalikka qarab yoki nashizatlikka qarab inson ketayotgan bo'ladi. O'rtada to'xtab turadigan odam yo'q, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo mana shuni o'zining boshqa bir so'zida Naziron lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Bu Qur'on, bu payg'ambar alayhisalom insonlarga ogohlantiruvchi xolos deydi. Kimga ogohlantiradi? Liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Sizlardan Alloh sari ildamlamoqchi bo'lganlar uchun yoki Allohdan orqaga qarab qochmoqchi bo'lganlar uchun deydi. Mana bunda ham bildimki, inson zoti iymonga kirdimi, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, Alloh sari intiladi yoki orqaga qarab qochadi.
O'rtada qolib ketgan martaba yo'q. Liman sha'a minkum an yataqaddam aw yata'akhkhar. Yo oldinga qarab yurishimiz kerak, yo orqaga qarab yurishimiz kerak. Kim to'xtab turdim deb o'yladimi, bilaversinki orqaga qarab ketyapti. Kundalik yumush ichida insonni solih amallari ko'payishda davom etmasa, bir xil martabada ushlab turishga imkon bo'lmaydi unaqa martabani. Men kechagi kundagidek iymondaman deya olmaydi hech kim. Agar kechagi kundagidan ziyodroq amal qilmagan bo'lsa. Kim kechagi kundagidek amal qilib, men kechagidek iymondaman desa, demak u orqaga ketgan degani. Alloh subhanahu va taolo buni boshqa bir so'zda "Valaqad alimnal mustaqdimina minkum va laqad alimnal mustakhirin" deydi. Biz sizlardan oldinga qarab ketayotganlarni ham bilib turamiz, orqaga qarab ketayotganlarni ham bilib turamiz deydi. Bu ham yuqoridagi ma'no. Demak, Alloh taolo hozir Niso surasidagi ushbu oyatda ayollarni ikkiga taqsimlaganligi uchun zikr qilyapmiz buni. Solihatlar bor, nashizatlar bor. Agar ayol kishi solihat, to'at va hafizat lil g'ayb sifatlarida tura olmayotgan bo'lsa, o'zida nashizatga qarab ketayotgan bo'ladi. Bu oyatni yana bir ma'nolariga qarasak, Alloh subhanahu va taolo fas-solihatu qonitatun hafizatun lil g'ayb. Mana shu 3 sifatni sharhlayveramiz. Chunki asos bizga mana shu solihalarda shu. Alloh taolo oyatni as-solihat degan sifat bilan boshladi. Solihat arab tilini biladiganlarga ma'lum bu. Solihatun lafzi arab tilidagi ismi fa'il siyg'asidan olingan. Ismi fa'il siyg'asi arab tilida o'zimizning tilda ma'no berganda bir ishni qiluvchi degani. Solihat demak yaxshilik qiluvchi degani. Lekin nimaga Alloh subhanahu va taolo ayollarga shunda solihat deb zikr qildi? Soliha bo'linglar deb amr qilmadi. Masalan, Alloh taolo Qur'onda ba'zi ahkomlarda atiulloh deydi, Allohga itoat qilinglar deydi, amr qiladi. Lekin hozir bu yerda soliha ayollarga Alloh taolo soliha bo'linglar demadi. Yoki ikkinchi sifatda qonitat degan sifatda erlarga itoat qiluvchi yoki robbilariga itoat qiluvchilar dedi. Allohga va erlaringga itoat qilinglar deb amr qilmadi. Uchinchi sifatda ham hafizot ismi fa'il siyg'asida keltirdi. G'oyibona haqlarni saqlovchilar dedi. G'oyibona haqlarni saqlanglar deb amr qilmadi. Nima uchun amr emas ismi fa'il keldi? Birinchi buning ma'nosi shuki, yuqorida aytganimizdek ism fa'il arab tilida inson o'z ixtiyori bilan qilsa ham, tark qilsa ham bo'ladigan ishlariga ism fa'il siyg'asida ism yasaladi. Inson ixtiyori bilan qilishligi va xohlasa qilmasligi mumkin bo'lgan narsalarda ism fa'il ishlatiladi. Masalan, insonning tabiiy sifatlarida ism fa'il zikr qilinmaydi. Bir ayol chiroyli bo'lsa, unga jamilatun deyilmaydi. Uni o'zi arab tilida ma'lum bo'lgan o'zining bir siyg'asi bor, uni sifat mushabbaha deyiladi. O'zgarmas sifatlar alohida uni bir o'zining vazni bor. Inson qilsa ham qilmasa ham o'zgarib tursa bo'ladigan sifatlar ism fa'il siyg'asidagi sifatlar deyiladi. Alloh taolo hozir soliha ayollarni zikr qilganda mana shunaqangi ism fa'il siyg'asida zikr qildi, sifat mushabbaha siyg'asida emas. Bu bizga bildiradiki, ayol kishi soliha bo'lib tug'ilmaydi. Yoki ba'zilar aytayotgandek, men o'zi unaqa bo'la olmayman, men o'zi qaytarroqman, meni tabiatim boshqacharoq degan gaplar hammasi bekor. Alloh taolo oyatda solihat deb har bir ayolda ism fa'il siyg'asi keltirdi. Ism fa'il bilan keltirdimi, bilinadiki, bunda ayol kishining o'ziga ixtiyor bor degani. Ayol kishi irodasi bor degani. Irodasi bilan xohlasa soliha bo'la oladi, xohlasa soliha bo'lmaydi. Irodasi bilan xohlasa qonitat, itoatlik bo'la oladi, irodasi bilan xohlasa itoatlik bo'lmaydi. Demak, bunda hukm ayolning o'ziga qaratilgan. Mana shunga qarab Alloh taolo mukofoti yoki jazosini beradi. Xuddi shunday uchinchi sifat ham, g'aybni saqlovchilik sifati ham. Buni ham Alloh taolo ismi fa'il siyg'asida keltirdi. Demak, bu bildiradiki, xohlasa shunday bo'la oladi, xohlasa shunday bo'la olmaydi. Lekin bizda insonlarda hozir haqiqatlar o'zgarib ketgan. Insonlarga qarasak, masalan, xosatan ayollar darsi bo'lganligi uchun ayollarga qarasak, ayollar mana shu sifati mushabbaha bo'lgan sifatlari bilan ismi fa'illik sifatlarini almashtirib olgan. Bir ayol masalan bo'yi pakana tug'ilgan bo'lsa, bu ayolga qarasangiz, uni asl sifati mushabbahasi bu qasira deyiladi. Lekin shu ayol mana shu tabiiy o'zgarmas sifatiga taslim bo'lganini qarab hech bir ko'rinmaydi. Bu ayol men endi demak qasira ekanman, men demak
pakana ekanman, bo'ldi endi shunday yuraveraman demaydi. Qarasangiz poshnalik tufli kiyadi. Qosirotligini o'zgartirmoqchi bo'ladi. Asli o'zgarmaydi u. Yuqorida aytganimizdek sifat mushabbaha. Yoki bir ayolga qarasangiz, rangi qora bo'lsa, meni shu sifatim ekan deb shu bilan taslim bo'lmaydi. O'sha sifatni o'zgartirishga harakat qiladi. O'zini bo'yaydi, oqman deydi. Sochi qisqa ayol soch o'laydi. Asli bu sifatlarni qarasak, hammasi la'natlangan sifatlar. La'nallohu al-wasilata wal-mustawsilata wal-washimata wal-mustawshimata wal-mutafarrijat al-asnan. Rasululloh sallam aslida bu soch ulovchi, ulatuvchi, tishlar orasini ochtiruvchi, al-mughayyirat li xalqillah, Allohning mana shunaqangi xilqatini o'zgartiruvchi ayollarni la'natladilar. Ya'ni sifati mushabbahaligiga, taqdiriga tan bermasdan o'zgartiraman deydigan mana shunaqangi ayollarni la'natladilar. Xuddi shu jumladan kabil ali, ya'ni baland poshna kiyishlik ham baland poshnalik inson shu bo'yni pakanaligini berkitish uchun shunaqangi oyoq kiyim kiyishligi ham mal'una ayol degan. La'nat ostiga kiradi bu ayollar. Chunki bu ham yuqorida aytganimizdek Alloh ayolni yaratgan sifati mushabbaha bo'lgan sifatini o'zgartirishga urinish bu. Alloh insonga erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, sifati mushabbaha bo'lgan sifatlarni o'zgartirishga buyurmagan. O'zgartirish ixtiyorimiz bo'lgan, imkoniyatimiz bo'lgan sifatlar bor mana. Solihatlik yoki qonitatlik yoki toiatlik yoki hafizotlik sifatlari. Mana shu sifatlarni o'zgartirishimiz kerak. Hozir yuqorida aytganimizdek, shu zamon shunaqa zamonki, haqiqatlar o'zgargan zamon. Insonlar o'zgartirishi mumkin bo'lgan sifatini bu meni tabiiy sifatim deydi. O'zgartirish mumkin bo'lmagan sifatlarni bu men o'zgartirishligim kerak deb harakat qiladi. Bu aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek qiyomatning alomatidir. Inna bayna yaday sa'a sin khadda'adillar. Qiyomat soatidan oldin aldoqchi yillar bo'ladi deganlar. Aldoqchi yillar deganning ma'nosi hamma narsaning haqiqatini aldab ko'rsatiladi. Narsalar o'z haqiqatidan burib ko'rsatiladi. Mana shu haqiqatlar o'zgarayotgan zamonda agar har bir inson bir dona haqiqatni asliga qaytara olsa, sahobalar davriga qaraydigan bo'lsak, mana 20 yil uzog'i bilan 30 yil ichida johiliyat zamoni saodat zamoniga aylanib ketdi. 20 yil 30 yil ichida johiliyat deb nomlangan zamon saodat asli degan zamonga aylanib ketdi. Nima uchun? Mana shu sahobalarning siratiga qaraganimizda har bir sahobiyda bitta mana shu haqiqatni o'ziga asliga qaytarish xislati bo'ladi. Har bir insonning hayotida bitta g'oya bo'lishi kerak, shunaqa mana shu haqiqat o'zgargan, men mana shu haqiqatni asliga qaytaraman degan. To'yat bunaqa o'zgargan haqiqatlar atrofida. Shuni asliga qaytarsa, bir avrat o'tmasidan butun insoniyat asli isloh bo'lishi kerak. Lekin odamlar ana shu o'zgargan haqiqatni o'zgarganligicha yuraveradi. Mana shundan aslida zamon yomonligi kelib chiqadi. Aslida zamon emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, la tasubbuddahra, zamonni tugmanglar deganlar. Fa innallohu huvad-dahr, u zamon Alloh deganlar. Ya'ni zamonni egasi, zamonni boshqarib turgan zot Alloh. U zamonni buzayotganlar o'sha zamon ichida yashayotgan odamlar bo'ladi. Mana bu yuqorida aytganimizdek oyatda Alloh taolo ayollarni sifatlaganda ism fa'il bilan sifatlaganligining bir ma'nosi edi. Demak, hech kimga uzr yo'q bu yerda. Erkakka ham, ayolga ham. Men o'zgarmayman, mening bu xilqatim degan ma'no yo'q. O'zgarar ekanmiz, shuning uchun Alloh taolo ism fa'il siyg'asida zikr qildi. Agar o'zgarmaganimizda sifat mushabbaha siyg'asida zikr qilgan bo'lardi. Ala ya'lamu man xalaq. Alloh subhanahu va taolo yaratgan, mana shu zot o'zi biladi, nimasi o'zgaradi, nimasi o'zgarmaydi inson. Shuning uchun o'zgaradiganini o'zgaradigan siyg'ada zikr qildi. Bu oyatga yana qarasak, ikkinchi bir ma'no Alloh taolo oyatda fasolihatu qonitatu deganda yana shu ism fa'il siyg'asi bilan zikr qilganlik ma'nosiga qarasak, mana bunda yana bir ma'no bor. Yuqorida aytganimizdek, ayol kishiga irodani beryapti. Qasdni beryapti. Hozirgi kunda ayollar ichida yashashdan maqsad yo'qolganligini sababi ayol kishi o'zining irodasi, maqsadi borligini yo'qotib qo'yganligi. Ayollar bilmaydi nimaga yashayapti. Biz biror narsani istashligimiz mumkinmi yo'qmi bilmaydi ayollar. Bizning bir maqsadimiz bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Bir rejamiz, hayotda bir qo'ygan g'oyamiz bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Ayollar mana shu ma'noni bilmaydi. Go'yoki shu ayol bo'lib kelgan, ayol bo'lib o'tadi. Shu uning vazifasi. Aslida ayol kishida maqsad, g'oya va iroda bor ekan, Alloh subhanahu va taolo shuning uchun ham mana bu ism fa'il siyg'asida zikr qilyapti. Yuqorida aytdik, arab tilidagi qoida bu. Ism fa'il bo'lib keldimi, unda iroda bor degan. Ism fa'il bo'lib keldimi, unda maqsad bor degan.
ismi foil bo'lib keldimi, unda bir g'oya bor degani. Ayol o'zini g'oyasi bo'lishi kerak uni ham. Ya'ni men hayotda falondek ish qilmoqchiman. Men hayotda falon narsaga erishmoqchiman degan g'oya, iroda bo'lishi kerak. Irodasiz, g'oyasiz insondan solihalik ham chiqmas ekan. Shuning uchun Alloh taolo solihalarda ham irodalik degan va solihalarda ham g'oya bilan sifatlab mana ism foil siyg'asida keltirdi. Agar inson soliha bo'lsa, ayol kishi yuqorida aytganimizdek qonitat bo'lsa, Robbisiga itoat qilsa va eriga itoat qilsa, mana buning jazosi nima? Mukofoti nima yani? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, al-mar'atu idza sallat khamsaha va samat shahraha va ata'at zawjaha qila laha dukhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti. Agar ayol namozni o'qisa, ro'zasini tutsa, boshqa bir rivoyatda va ahsanat farjaha, avratini haromdan saqlasa. Avratni haromdan saqlash biz bilgan ma'nodagi faqat zino emas. Ayol kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek al-mar'atu kullaha awra deganlar. Ayol kishi hamma joyi avrat deganlar. Hamma joyi avrat ayol kishini. Mana shuni agar haromdan saqlasa va to'rinchi sifat va atoat ba'laha, eriga itoat qilsa, jannatning hamma eshigidan chaqirilib xohlaganidan kiradi deyiladi. Sifatlar 4 ta dona sifat aslida. Yuqorida Alloh taolo oyatda aytgandek 3 dona sifatni zikr qildi. Bu yerda ham mana 4 dona sifat. Hadis bilan oyat deyarli bir xil ma'noda. Namozini o'qisa, ro'zasini tutsa, buni solihaligidan. Farzini saqlasa va eriga itoat qilsa, buni uning toiatligi va hafizat lil g'oybligidan. Allohga va eriga itoatligi va g'aybdan ham uning haqqini saqlovchi ekanligidan. Agar shunday qila bilsa, ana shu 4 sifatning ortidan unga jannatni xohlagan eshigidan kirgin deb chaqiriladi dedilar. Bu martaba jannatning xohlagan eshigidan kirgin degan martaba hammaga beriladigan martaba emas bu. Hattoki erkaklarga ham bu martaba va'da qilinmadi ba'zi suratlarda. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, jannatda bir eshik bor dedilar. Ismi Rayyon dedilar. Unga faqat ro'zadorlar kiradi dedilar. Demak, jannatga kirishda insonlar qaysi amali ko'p bo'lsa, mana shu amali bilan o'sha jannatning shu amaliga bog'langan eshigidan chaqiriladi. Ro'zadorlar uchun Rayyon degan eshik bor. Undan ro'zadorlar chaqiriladi. Namoz o'qiydiganlar uchun boshqa bir eshik bor. Undan namozxonlar chaqiriladi. Ya'ni bunda namoz o'qiydigan, ro'za tutadigan deganda farzlardan tashqari albatta. Nafl shunaqangi ishlarni ko'paytiradiganlar nazarda tutilyapti. Lekin ayol kishi agar bu yuqoridagi 4 ta ishni qilsa, jannatning 8 eshigini hammasidan chaqiriladi deyaptilar. Bu haqida yana bir imkoniyat berdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga. Ya'ni jannatning hamma eshigidan chaqirilishligimizga yana bir imkoniyat bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Man anfaqa zawjayni fi sabilillah qalat lahu khazanatul janna ay ful halumma aw du'iya min abwabil jannati kulliha." Kim agar Alloh yo'lida 2 juft narsa sadaqa qilsa, Alloh yo'lida, jihad yo'lida degani. 2 juft narsa, ya'niki har bir narsaning komil suratini sadaqa qilsa degani. Bir erkak, bir ayol qo'y masalan. Bir erkak, bir ayol mol masalan. yoki bir juft kiyim masalan, oyoq kiyim yoki bir juft har qanday boshqa narsa. Narsaning komilligi, sadaqaning komilligi juft qilib berishda ko'rinadi. Shuning uchun Rasululloh hadisda aytayaptilarki, kim agar jihad yo'lida mana shu bir juft narsa sadaqa qilsa, jannatning eshigida turgan farishtalar ya qulan halumma huna deydi. Ya'ni hammasi har tarafdan uni sen bu yoqdan kelgin deb chaqiradi. Hamma eshigidan chaqiriladi. Shunda bu hadisni eshitgan Abu Bakr roziyallohu anhu aytganlar, ya Rasululloh, zakallazi la tawa alay. Bu odam shunaqa odam ekanki, jannatning 8 eshigidan chaqirilib turilsa, hech bir bu odamga demak halokat yo'q ekan. Jahannamdan qutuldi ekan bu odam. Jannatning 8 eshigi ochiq unga. Hamma joydan chaqirilyapti. Farishtalar men bu yoqdan kelgan, bu yoqdan yaxshiroq deb chaqirib turibdi. Deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga qarab aytganlarki, arju an takuna minhum deganlar. Men umid qilaman sen ham o'shalardan bo'lishligingni deganlar. Demak, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga umid qilingan sifat bu. Jannatning 8 eshigidan chaqirilishlik. Ayollarga osonlashtirildi mana bu. 4 sifat bilan. Namozini o'qisa, albatta Alloh Rasul istagandek o'qiydi.
Bu behudaga emas bu ma'no, ya'ni namozni o'qisa deganligi. Chunki ayollarda doim uyda o'tirishlik bo'lganligi uchun yoki jamoatga chiqib namoz o'qish bo'lmaganligi uchun e'tiborsizlik bo'ladi namoz masalasida ayollarda. Ikkinchisi ro'zasini tutadilar, farz ro'zani. Bu ham asli ayol kishiga mashaqqatli. Homilador bo'ladi, emizadi, boshqa qiladi. Alloh o'zi bergan holatlar bor, lekin o'sha bilan keyin qazosini tutish ham izdan chiqadi, shu bilan inson hayotda o'tib qo'yadi. Mana shu jihatdan ayollarga mashaqqat bor edi. Shuning uchun ikkinchi sifat ro'za deyildi. Uchinchi sifat va ahsanat farjaha. Farjini saqlatadi. Ya'ni butun mutlaqo avratini. Yuqorida aytganimizdek, al-ma'kullaha avra, hamma avratini saqlasa. Bu avratni saqlashlik Alloh subhanahu va taolo kamolatga yetgan ayollarning eng sayyidasi Maryam onamiz haqida gapirganda birinchi o'rinda shu sifatni zikr qilgan. Ayol kishining solihaligi demak shunga qarab o'lchanadi. Vallati ahsanat farjaha zikr qilgan. Avratini saqlagan Maryam ham zikr qilgan. Birinchi zikr qilgan sifat mana shunday edi. Keyin oxirida esa va kanatina qonitin degan kishi. U qonitinlardan edi degan. Yuqorida aytganimizdek, itoat qiluvchilardan edi. Robbisiga itoat qiluvchilardan edi. Maryam ayol edi. Lekin Alloh subhanahu va taolo oyatga qarasak, va kanat minal qonitin deyapti. Minal qonitat demayapti. Ya'ni erkaklar safiga qo'shib yuboryapti. Demak, erkaklar nimaga erishsa, ayol kishi ham qonitatlik bilan shunga erisha oladi degan. Bu yuqorida aytganimizdek, ayol kishining g'oyasi, irodasi bo'lishiga qarab. Alloh taolo Maryam onamizni hozir erkaklar safidan deb zikr qildi. Asli erkak emas bu kishi, minal qonitin deyapti. Bu hadisdagi 4-sifat va toat ba'laha, eriga itoat qilsa dedilar. Chunki jibilli surat hammada bir-biriga itoat qilishga, erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, boshqaga bo'ysunishlikda hammada ham shu yoqimsizlik tuyg'usi bor. O'shani yengganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir 4-sifat mana shunday qilsa jannatning hamma eshigidan chaqiriladi deb zikr qilyaptilar. Mana bu yuqorida aytganimdek Abu Bakr Siddiqdek kishiga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam men sen mana shulardan bo'lishligingni umid qilaman degan sifatlar edi. Demak, yuqoridagi oyatga qaytsak yana Alloh subhanahu va taoloning so'zi fas-solihatu qonitatun hafizatun lil-g'aybi bima hafizalloh. Alloh taolo oyatda ism fa'il siyg'asida zikr qilgan dedik. Buni ma'nolaridan yana biri shuki, ism fa'ilni Alloh taolo yuqorida aytganimizdek oyatni ayollarga amr qilmadi. Soliha bo'lsinlar yoki itoatli bo'lsinlar yoki g'aybona haqlarni saqlovchi bo'lsinlar demadi. Amr qilinmaganligini ularga shu sifat ism fa'il siyg'asida berilganligining ma'nosi shuki, ayol kishi soliha deb nomlanishligi uchun agar soliha deb nomlanadigan martabaga yetsa, ayol kishiga buyruq qilinishligiga ham hojat qolmaydi aslida. Unga solihalar sifati xabar qilinishligi bilan kifoyalanadi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davridagi ayollarga, solih ayollarga yoki o'tmishdagi solihalarga qarasak, ular buyruq bilan soliha bo'lgan odamlar emas edi. Yoki uning solihaligi davomchiligi uchun bu buyruq ostida bo'lishligi kerak emas edi. Ayollarga buyruq ostida ishni buyurish bilan xabar bilan qilishlik o'rtasida farqi borligi uchun Alloh subhanahu va taolo hozir ularga buyruq suratida emas, xabar suratida zikr qilyapti. Chunki buyruq suratida qilganda ayollarning nushudi tutishligi mumkin. Ya'ni buyursa qaytarligi tutishi mumkin. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo oyatda xabar qilyapti ularga. Solihalar mana bunaqa bo'ladi. Solihalar mana bunaqa bo'ladi deb xabar suratida 3 sifatni ham Alloh taolo zikr qildi. Bu yuqoridagi siyg'alardan chiqyapti. Solihat va qonitat va hafizat lil g'ayb degan sifatlardan chiqyapti. Demak, mana bu oyatlarning ma'nolari Alloh subhanahu va taoloning so'zida hozir biz yuqorida oyatni o'rtasidan o'qidik. Fas-solihatu qonitatun hafizatun lil g'aybi bima hafizalloh. Bu oyatning boshiga qarasak, Alloh taolo oyatning boshida ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddallohu ba'dahum 'ala ba'd va bima anfaqu min amwalihim.
erkaklarning haqlarini zikr qilgandan keyin Alloh taolo ayollarning haqlarini zikr qilishga o'tgan. Shuning uchun yuqoridagi oyatda hafizatun lil g'oybi bima hafizalloh ma'nosida Allohning g'aybini saqlovchilar, Alloh saqlaganligi bilan saqlovchi deganligida buning ma'nosida ulamolar aytganki, ayol kishi eriga itoat qilishligi u erligi uchun emas. Yuqorida aytganimizdek, bima hafizalloh, Alloh taolo u deb haqqini saqlab qo'yganligi uchun. Shuning uchun agar qaytiki ayolda erga nisbatan itoatsizlik holati uchrasa, mana bu holatda ayol kishi eslashligi kerakki, bima hafizalloh, Alloh taolo u erga shu haqqini saqlab qo'yganligi uchun saqlayman men. U erni yaxshi yoki yomonligidan emas. Yo'qda u er mijg'ov bo'lishligi mumkin, to'g'ri yani. Bu unga qarab uning haqqi o'zgarmaydi. Agar kimning boshiga shunaqangi er kelib qolgan bo'lsa, agar erkak kishi hamma haqni olgandan keyin ham zulmda davom etsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni bizga yechimni o'rgatib qo'yganlar. Innaha satakunu ba'di athara deganlar. Rasululloh hadisda aytadilarki, mendan keyin hali sizlar bir qizg'anchiqlikni topasizlar deganlar. Aslida bu hadis to'g'ri, er-xotin masalasiga kelmagan, lekin bizga ham shu ma'no tushadi aslida. Mendan keyin qizg'anchiqlikni ko'rasizlar deganlar. Ya'ni odamlar faqat o'zining haqqini talab qiladi. Biror haqqini beradi deydi. Hamma menikini ber deydi. Shunaqa holatda nima qilaylik deganlarida, xususan agar bizning boshimizda bosh tutib turgan odam shunaqa bo'lib qolsa, faqat meni haqqimni ber desa, o'zi bermadi haqqini. Nima qilish kerak shunaqa holatda? Rasululloh aytdilarki, tu'adduna al-haqqallazi alaykum va tas'aluna allazi lakum minalloh. Zimmalaringda bo'lgan haqni Alloh taologa ado qilasizlar. Ya'ni farqi yo'q. U qizg'anchiqligidan qat'iy nazar. Bu o'zlaringning haqlaringni bo'lsa, mana shu sizlarga haqlaringni bermayotgan zot odamni ustida turgan zotdan so'raysizlar. Ya'ni Alloh taolodan. Bizning haqqimizni bermayotgan odam, o'sha qizg'anchiq mijg'ov odam, o'sha odamning ustida turgan zot bor. Shuni bizga shunaqa qilib qo'yadigan yoki shuni bizga haqqimizni ado qilib ham qo'ya oladigan zot bor. Alloh taolo. Ana shuni sizlar Allohdan so'raysizlar dedilar. Va bunda ishora qildilarki, unaqangi haqqi bermaydigan baxil odamga u bilan talashib o'tirishlikning foydasi yo'q. Uni ustida turgan zotga murojaat qilishligi kerak. Mana shunda yechim bo'ladi. Mana shu ma'noni tushunilmasa, insonlar o'rtasida muammo tugamaydi. U naqangi odam o'zining haqqini talab qilaveradi. Bu Alloh taoloning aslida insonga bergan bir musibati bo'ladi. Ehtimol insonning oxiratdagi martabasi mana shu bilan o'lchanishligi mumkin. Alloh subhanahu va taolo mana shu oyatlarga amal qilishni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.